1960 yillarda Janubiy Koreyaning poytaxti Seul mana shunday ko'rinishda edi. Bir necha o'n yil ichida Koreya qanday darajaga chiqdi? Bu hayratlanarli, shunday emasmi? O'sha yillarda Janubiy Koreya hattoki Afrika davlatlaridan ham qashshoqroq bo'lgan desam ishonasizmi? Bu aynan shunday. Uning aholisi asosan ilmsiz bo'lib, iqtisodiyoti Shimoliy Koreyaga qaraganda yomonroq bo'lgan. Ammo bugungi kunda bu mamlakat tanib bo'lmaydigan darajada o'zgardi. Undagi infratuzilma aksariyat Yevropa mamlakatlariga qaraganda yaxshiroq bo'ldi. Har yili Janubiy Koreya universitetlarini 100 minglab yosh mutaxassislar bitiradi. Va atrofga qarang, ehtimol sizning uyingizda LG, Samsung, Hyundai kabi ko'plab koreys mahsulotlari bor. Bundan tashqari, koreys dramalari va K-popdan ilhomlangan odamlar Koreyaga borish ishtiyoqi yana kuchaymoqda. Shu qatorda bizning yurtimizda ham minglab yoshlar o'qish, ish uchun Janubiy Koreyaga ketishmoqda. Janubiy Koreya dunyo bo'yicha eng rivojlangan davlat. Mr. M. bo'lishga qaramay, aholi bu uchun tovon to'lamoqda. Endi sizda savol tug'iladi, qanaqasiga? Davlatni iqtisodiy mo'jizaga olib kelgan ba'zi omillar endi butun Koreya jamiyatiga jiddiy zarar yetkazmoqda. Ha, ular yuqori turmush darajasiga ega, ammo shu bilan birga Janubiy Koreyada rivojlangan mamlakatlar orasida o'z joniga qasd qilish holatlari eng ko'p bo'lgan davlat hisoblanadi. Yoshlar ish topishga astoydil harakat qilmoqdalar, ammo mehnat bozori gavjum va korrupsiya avjida. Va statistik ma'lumotlarga ko'ra, koreyslar dunyodagi eng baxtsiz davlatlar qatorida. Endi savol tug'iladi, qanday qilib bitta davlat tushunchalari yaxshi va yomon bo'lishi mumkin? Bugungi videoda Koreya davlatining Yaponiya bosib olgandan keyin qanday qiyinchiliklarga uchraganidan toki hozirgi kuniga qanday yetib kelgani haqida gapirib beraman. Demak, miyangizda koinot rejimini yoqing, chunki koinotda bu videoni ko'rishda sizga hech kim alaqa bermaydi. 1910 yildan boshlab butun boshli Koreya davlati 35 yil davomida Yaponiyaning qaramida bo'lgan. Yaponlar Koreyada qat'iy mustamlakachilik siyosatini amalga oshirdi va maktablarda koreys tili taqiqlandi. Koreys madaniyati ham shu qatorda. Uning o'rniga yapon tarixi va madaniyati o'rgatila boshlandi. Koreyslarni yapon ismlarini olishga majburlashdi. Yapon ismlarini olmoqchi bo'lmaganlar jazolandi. Bu jazodan qutulish uchun aholining 80% yapon familiyalari va ismlariga o'tdi. Koreya xalqini majburiy mehnatga jalb qilishdi. Sezganingizdek, shunchaki qul sifatida ishlata boshlashdi. Yerlar musodara qilindi va yapon bo'lgan odamlarga taqsimlab berildi. Bu esa Koreya dehqonlarining qashshoqlashishiga olib kelgan. 1930-1940 yillar oralig'ida koreys ayollari uchun haqiqiy qiynoqlar boshlangandi. O'sha paytda Yaponiya ko'plab urushlarni boshdan kechirayotgan edi va askarlarga ruhiyat bag'ishlash uchun yapon tilida aytganda ianfu, ya'ni tasalli beruvchi ayol stansiyalari paydo bo'ldi. U yerda nafaqat koreys, balki Xitoy, Tayvan, Indoneziya va hatto Filippinlik ayollar ham bo'lgan. Bu davlatlar o'sha paytda Yaponiya tomonidan ishg'ol qilingandi. Xitoy va koreys qizlari yapon tilini bilgani uchun ularga talab katta. U yerda askarlar ayollarni siz tasavvur qildingiz nima ishlar qilganini, короче, bla bla bla. Undan tashqari ularni haqorat qilishdi, xo'rlashdi, hattoki azoblab o'ldirishlari mumkin edi. Bu xo'rliklardan ba'zi ayollar o'zini kiyimiga osib o'ldirgan. Taxmin qilinishicha, bu yerga majburan olib kelingan qizlar soni 20 mingdan 400 minggacha yetishi mumkin. Koreya qaram bo'lgan davrdagi yana bir og'riqli o'sha paytdagi qiynoqlarning hozirgi kundagi ramzi hisoblangan Sodebun qamoqxonasi. Hozirda bu joy muzey sifatida faoliyat yuritadi. Agar siz Seulga tashrif buyursangiz, albatta shu yerga kirib o'ting, chunki o'sha paytdagi koreyslar qanday qiynoqlarga uchragani, hattoki shoular orqali ko'rsatib beriladi. 1945 yilda 2-chi Jahon urushi tugagandan so'ng Yaponiya ham taslim bo'ldi va taslim bo'lish shartlarida Koreyadan voz kechish ham ko'rsatilgandi. Shunday qilib, bu qaramlik 35 yil davom etdi. 2-chi jahon urushidan keyin SSSR va AQSh Koreyani qo'llab-quvvatlashdi, ya'ni ular bu davlatni vasiylikka olishdi. Bu qanday bo'lindi? O'sha paytda Yaponiya Koreyani ikkiga bo'lganda, bu 38-chi parallel deb nomlanib, shimoldan Kvantun armiyasini, janubda esa 17-chi armiya joylashgandi. Va bu bo'linish SSSR va AQSh davlatlariga haqiqatda juda sodda deb topdi va Shimoliy Koreyani SSSR, janubni esa Amerika vasiylikka oldi. Shartnoma bo'yicha bu 5 yil davom etishi kerak edi. 1950 yilga kelib, Shimoliy Koreya janubni qo'lga kiritmoqchi bo'lib, urush boshladi. 3 yil davom etgan jang tinchlik bilan yakunlandi. Siz o'ylashingiz mumkin, ha, tinchlik bilan yakunlandi. Janubiy Koreya mustaqil davlat, endi ular baxtli bo'ladi deb. No, do'stlar, endi ularda juda katta iqtisodiy qiyinchiliklar boshlandi. Qarang, mana bu 100 ming kilometr kvadratlik Janubiy Koreya. Agar siz Koreyaning joylashgan joyiga qarasangiz, u har jihatdan kambag'al mamlakat bo'lish kerak edi. Chunki Koreya qattiq va tog'li yerlar mamlakati. Bu davlat hududining atigi 22% dehqonchilik uchun mos keladi. Bundan kelib chiqadiki, ular uchun qishloq xo'jaligiga asoslangan iqtisodiyot bu juda yomon fikr. Balki yer tog'li bo'lgani uchun ehtimol u yerda minerallar mavjuddir. Afsuski, yo'q, Janubiy Koreyada ko'mir qazib olinsa-da, uning miqdori juda oz. Chunki mamlakat bu borada dunyo bo'yicha 49-chi o'rinni egallaydi. Bu borada ular hatto kambag'al qo'shnisi hisoblangan Shimoliy Koreyadan ham pastroq. Shuning uchun ham janubliklar iqtisodiyot jihatdan Shimoliy Koreyaga qaraganda ko'proq qiynalishdi.
Keling darsni davom etamiz. Tabiiy gaz zaxiralari bo'yicha koreyslar ro'yxatda 81-o'rinni egallab turibdi va neft qazib olish bo'yicha oxirgi o'rinda. Haqiqiy BTS muxlislari bu narsaga ko'z yoshlarsiz qarab tura olmaydi. Ha, bunga tarixiy jihatdan Koreya har doim atrofdagi imperiyalar tomonidan bostirilganini qo'shamiz. Bunday holatda o'sha siz bormoqchi bo'lgan Koreyaning kelajagi yo'qdek ko'rinadi. Lekin aslida bu faqat ko'rinish ekanini siz bilasiz. Ushbu jadvalga qarang, o'sish shunchaki ajoyib, to'g'rimi? E'tibor bering, koreyslar qaysi pastdan bu cho'qqiga chiqishlari kerak edi va ular buni qanchalik tez bajarishdi. Aynan o'sha urushdan keyingi davrda Koreya iqtisodiy mo'jizani amalga oshirdi. Janubiy Koreyada iqtisodiy o'sishga imkon beradigan 3 asosiy omil mavjud. Ulardan birinchisi 60-yillarning boshlarida Koreya hukumatining iqtisodiyotni qishloq xo'jaligidan sanoatga aylantirish to'g'risidagi qaror edi. Qishloq xo'jaligining qay ahvolda ekanligini hisobga olsak, bu balki kutilgan qarordir. Ammo ularning usuli noyob edi. Koreya hukumati kichik bizneslarni qo'llab-quvvatlash o'rniga bir nechta ehtiyotkorlik bilan tanlangan oilaviy kompaniyalar asosida yangi iqtisodiyot qurishni boshladi. Bunday tashkilotlar hatto alohida nomga ega Chibol bu klanning boyligi yoki boy oila deb tarjima qilinadi va bu omadli odamlar hukumat tomonidan kreditlar, subsidiyalar, soliq va imtiyozlar va ularga kerak bo'lgan boshqa har qanday shaklda katta yordam oldilar. Asosan, ular boshqalar kabi bir xil qoidalar bilan o'ynashlari shart emas edi. Ular o'z kompaniyalarini xotirjamlik bilan kengaytirishlari va kelajak haqida tashvishlanmasliklari mumkin edi. Axir, agar bu kompaniyalar muammolarga duch kelgan bo'lsa, davlat darhol ularga hamma narsada yordam berdi. Biznes emas, balki ertakday tuyuladi, to'g'rimi? Vatan olishimiz kerakki, bunday strategiya juda ajoyib ishladi. Chibol erishgan yutuqlar iqtisodiy o'sishni ta'minladi va chet elda o'z faoliyatini faol ravishda kengaytirdi. Ammo Koreyaning o'sishiga katta ta'sir ko'rsatgan yana bir soha bor. Bu ta'lim sohasi. Tasavvur qiling-a, bir nechta yirik kompaniyalar tom ma'noda hamma narsani ishlab chiqarishni boshlaydilar. Avtomobillar, televizorlar, o'yinlar, elektronika va boshqa ko'plab mahsulotlar va bular davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanib, ular tezda ulkan global korporatsiyalarga aylanib ketdi. Endi ularga o'z ishini yaxshi biladigan malakali ishchilarga muhtoj bo'lishdi. Muhandislar, menejerlar, buxgalterlar, boshqacha qilib aytganda, ularga oliy ma'lumotli o'qigan, qaytaraman, o'qigan odamlar kerak edi. Bunday odamlarga talab juda kuchli va ish haqi ham juda baland edi. Endi bu narsa Koreys aholisini nimalarga olib kelganini tasavvur qilib ko'ryapsizmi? Janubiy Koreyada ilm o'rganish xuddi kuchli virusdek bo'lib qoldi. Hukumat hamma uchun ta'lim olish imkoniyatini ochdi va bu ta'lim sohasidagi haqiqiy portlash edi. Davlat universitetlarida o'qish muvaffaqiyatga erishishda haqiqiy trampolindek qaraladigan bo'lib qoldi va davlat ham universitetlarni iloji boricha ko'proq talabalarni qabul qilishga undadi. Shunday qilib, ayniqsa texnik fanlar bo'yicha oliy ma'lumot olish Koreyadagi har bir bola va har bir ota-ona uchun tezda ustuvor vazifaga aylandi va natijalar uzoq kuttirmadi. Keling taqqoslaylik. 1945-yilda Janubiy Koreya aholisining atigi 22% o'qish va yozishni bilardi va 1980-yilga kelib bu ko'rsatkich 93%gacha ko'tarildi. Hozir Koreya bu dunyodagi eng ko'p oliy ma'lumotli mamlakat bo'lib, u yerda yoshlarning 3dan 2 qismidan ko'prog'i oliy ma'lumotga ega. Ishonish qiyin, lekin bu bir necha 10 yilliklar ichida sodir bo'ldi. Korporatsiyalar kerakli miqdordagi malakali ishchilarni jalb qilgandan so'ng muhim o'zgarishlarni, ikkinchi bosqichcha korporativ madaniyatning shakllanishi boshlandi. Ha, Janubiy Koreyaning ishdagi jonkuyarligi biz odatdagidek qabul qilganimizdan ancha farq qiladi. Ular boshqalarga qaraganda uzoqroq va qattiqroq ishlaydi. Nima uchun koreyslarning ko'pchiligi ba'zi odamlarga o'xshab kun o'targa ishlamaydi? Bu odamlarni o'ziga bog'liq jihat albatta, lekin bu borada kompaniya egalari ishchilarni ruhlantirishi ham katta ahamiyatga ega. Koreyaning aql bovar qilmaydigan mehnat madaniyati asosan iqtisodiy o'sish davrida o'z xodimlariga kompaniyaga sodiq bo'lishni ularning ongiga singdira boshlagan chibollar tufayli yaratilgan. Bu qanday namoyon bo'ldi? Xodimlar o'zlarining martabalari oshishi shunchaki ishlashga emas, balki korporatsiya muvaffaqiyatiga hissa qo'shish kerak degan gaplardan ilhomlangan va har bir xodim uchun kompaniya doim birinchi o'rinda turishi kerak edi. U oiladan, shaxsiy hayotdan, bo'sh vaqtdan va hamma narsadan muhimroq bo'lishi kerak edi. Qisqa qilib aytganda, ish bu hayot. Aslini olganda bizda ko'pchilik insonlarning hayoti shunday. Ish uy, ish uy. Shaxsiy hayotga vaqt yo'q. Koreyslardan farqli jihatimiz, biz kun o'tib oylik olgancha yashab tursak bo'lgani. Bu gap hammaga tegishli emas. Gap egasini topadi. Koreyslar kun o'tariga emas, balki o'zi ishlagan kompaniyalarni rivojlantirish maqsadida ishlagan. Atrofdagi muhit ham mehnatkashlik g'oyasini qo'llab-quvvatlashga yordam berdi.
Ishda uzoq vaqt qolish, kechqurun va dam olish kunlari ishlash va ishdan keyin hamkasblar bilan vaqt o'tkazish odatiy holga aylandi. Janubiy Koreyada ishdan tashqari yig'ilish, ya'ni ishchilar bilan biror kafega borish shart edi va bu ixtiyoriy bo'sh vaqt emas, balki ish jarayonining majburiy qismi hisoblangan. Ya'ni xo'jayiningiz vaqti keldi deb qaror qilmaguncha siz daji kafedan uyga qayta olmaysiz. Bu balki sizni ensangizni qotirishi mumkin. Ammo mamlakat iqtisodiyoti uchun bu juda foydali bo'ldi. Bugungi kunda Janubiy Koreyaliklar dunyoning boshqa rivojlangan mamlakatlari aholisiga qaraganda ko'proq ishlamoqda. Ularning fidoyligi iqtisodiy yuksalishning sabablaridan biri bo'ldi. Bunga sabab esa 3 ta. Davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan ulkan monopollashtirilgan kompaniyalar, deyarli har bir kishi oliy ma'lumotga ega bo'lgan aholi va ekstremal ish axloqi madaniyati. Bu Koreys mo'jizasini ushlab turadigan 3 ta semiz kit. Lekin bu usullarning barchasi hozirgi kungacha yaxshi ishlayotgan bo'lsa, Janubiy Koreya farovonligining qanday qorong'u tomonlari bor? Koreya sizni go'zal bog'lardan tortib toki aqlli hojatxonalarigacha shokka tushirishi mumkin. Xo'sh, nega har yili minglab koreyslar bunday qulayliklarga egaligiga qaramay, o'z jonlaridan voz kechmoqda? Mamlakat qanchalar boy bo'lsa ham, aholining hammasi baxtli bo'ladi degani emas. Oliy ma'lumotlilik chibollar tasavvur qilish ham qiyin bo'lgan ish axloqi. Iqtisodiy o'sishning ushbu 3 ta sababi endi avvalgidek samara bermaydi. Aniqrog'i, bu hozirda aksincha ishlayapti. Ular nafaqat iqtisodiyotga, balki butun jamiyatga zarar yetkazmoqda. Nima uchun? Janubiy Koreyadagi chibollar haqida gap ketganda qiziqarli paradoks paydo bo'ladi. Hamma chibollar birgalikda mamlakat yalpi ichki mahsulotining taxminan 85%ini, faqatgina Samsung butun Koreya iqtisodiyotining deyarli 20%ini tashkil qiladi. Lekin aslida Janubiy Koreya korporatsiyalari butun mamlakat bo'ylab atigi 10% odamni ish bilan ta'minlay oladi. Ya'ni u yerda juda ko'p odamlar ishsiz. Bu borada Seul Milliy universitetining iqtisod professori shunday degan edi. Yirik kompaniyalar pulni tejash uchun xodimlar sonini ko'paytirmasdan biznesni rivojlantirish modelini o'zlashtirdilar. Ammo odamlar u yerda ishlashni xohlashadi, chunki bu korporatsiyalar eng malakali va obro'li ish joylari hisoblanadi. Agar ilgari Koreyada bo'sh ish o'rinlari juda ko'p va malakali mutaxassislar yetishmagan bo'lsa, bugungi kunda vaziyat aksincha. Koreyada ta'lim olish juda muvaffaqiyatli bo'lganligi sababli Koreya universitetlari har yili 100 minglab mutaxassislarni chiqarmoqda. Ammo bitirgandan so'ng ular uchun ish topish tobora qiyinlashyapti. Tasavvur qilinga, Janubiy Koreyadagi kollej bitiruvchilari oliy ma'lumotga ega bo'lganda, odamlarga qaraganda ko'proq ishsizlikdan qiynalishyapti. Koreyada hammasi shu qadar yomon bo'ldiki, hukumat oliy ma'lumotli yoshlarga yordam dasturini boshlashi kerak edi. Ushbu dastur orqali ularga chet elda ish topishga yordam berishadi. Shunda odamlar o'z vatanlarida bo'sh ish o'rinlari yo'qligi sababli qashshoqlikka tushib qolishmaydi. Asosan, Koreya iqtisodiyotida ishlar yaxshi ketayotgan bo'lsa ham, buning foydasi oddiy odamlarning hammasiga ham yetib bormaydi. Kollej bitiruvchilarining hech biri qo'l mehnati bilan ishlab pul topishni xohlamaydi, chunki bu kasblarda maosh kam va Koreya jamiyatida ularga past nazar bilan qarashadi. Qanday paradoksni his qilyapsizmi? Bir tomondan oddiy qo'l mehnati talab qilinadigan kasblarda odamlar yetishmasligi, boshqa tomondan ishsiz yoshlarning ulkan massasi. Ular oliy ma'lumotdan foydalana olmaydilar. Ammo jamiyat shunday qurilganki, go'yoki muvaffaqiyat faqatgina universitet diplomi orqali keladi. Bizda ham qanchadir vaqt oldin shunday bo'ldi, lekin hozirda bu narsalarni yaxshi tomonga o'zgarayotganini ko'rishimiz mumkin. Tasavvur qiling, siz bolaligingizdan ertalabdan kechgacha o'qiysiz. Maktab, qo'shimcha darslar, repetitorlar. Keyin siz universitetga katta qiyinchiliklar bilan kirasiz. Bir necha yil davomida siz yanada qattiqroq o'qiysiz, pro darajaga chiqasiz. Keyin nihoyat sizni bolalik yillaringizni o'g'irlagan, yoshligingizni o'tkazib yuborgan, qiynoqqa solgan diplomni olasiz va katta umid bilan korporatsiya eshiklarini taqillatasiz. Ular esa sizga bo'sh ish o'rni yo'qligini aytishadi va bu kollej va universitet bitiruvchilari nima uchun qo'l mehnati emas, balki yaxshiroq ishda ishlamoqchi larning sababi, axir ular umrlarini o'qishga sarflashdi-ku. O'ylashingiz mumkin, bizda ham shunday repetitorga borishadi, o'qishadi deb. Bu to'g'ri, lekin Janubiy Koreya ilm olish muhimligini shu darajada anglab yetganki, ularning ta'lim tizimi dunyodagi eng raqobatbardosh tizim hisoblanadi. Hattoki bolalar ham kattalardan qolishmasdan o'qish kerak. Janubiy Koreyadagi 5 yoshli bolalarning 83% qo'shimcha xususiy darslarga qatnaydilar va ularning oilalari daromadlarining o'rtacha 16%ini xususiy ta'limga sarflaydi. O'qish virusi mamlakatni shu qadar qamrab oldiki, Koreya hukumati hatto koreys bolalari duch keladigan yukni kamaytirish uchun soat kechki 10:00 dan keyin repetitorlik mashg'ulotlarini taqiqlash kerak edi. O'ylab ko'ryapsizmi, ota-onalar bolalarini qanchalar qiynashga tayyor? Hattoki kechki 10 dan keyin ham ular o'qiydi. Ammo bularning barchasiga qaramay, Janubiy Koreyada o'quv narxlarining katta o'sishi kuzatilmoqda.
Bolalar va talabalar rasmiy ta'lim olish uchun har qachongina ham ko'proq mehnat qilishsa-da, bu ularga hayotda hech qanday yordam bermayapti. Chunki nufuzli universitet diplomiga ega bo'lsa ham, yosh mutaxassislar hali ham ish topa olmayaptilar. Ish topganlar ham juda yomon ahvolda. Bunga sabab esa ishni tugamasligi. Koreya kompaniyalarida odamlar ko'pincha ish sifati va natijalarga emas, balki ishga qanchalar sodiqligiga qarab targ'ib qilinadi. Koreyslar ishda ko'proq vaqt o'tkazishsa-da, ularning ishdagi unumdorligi aslida hayratlanarli darajada past. Lekin bu yerda ajablanadigan hech narsa yo'q. Ko'pgina mamlakatlarda uzoq vaqtdan beri ortiqcha ish faqat ish sifatini yomonlashtirayotganini aytishgan. Avtonomiy mustaqil tadqiqot tashkiloti ish soatlari soni mahsuldorlikka qanday ta'sir qilishini tahlil qildi va tahlillar Koreys tizimi foydasiga emas edi. 2005-yildan 2015-yilgacha Yevropaning turli mamlakatlarida tadqiqotchilar ish soatlarini kamaytiradigan kompaniyalar haqida ma'lumot to'plashdi. Natijalar shuni ko'rsatdiki, ish soati ko'p bo'lishi naborot ish unumdorligini tushirib yuboradi. Bunga sabab psixologik charchashdir balki. Ya'ni ish kuni va soati qancha uzoq bo'lsa, xodimning mahsuldorligi shunchalik past bo'ladi. Janubiy Koreyada mehnatsevarlik ish mahsuldorligidan yuqoriroq bo'lgan madaniyat rivojlandi. Ammo 21-asrda bu mutlaqo samarasiz strategiya. Va bunda ekstremal mehnat madaniyati, jamiyat bosimi va qiyin iqtisodiy vaziyat natijasida Janubiy Koreyaliklar dunyodagi eng baxtsiz davlatlardan biri hisoblanadi. So'nggi 20 yil ichida bu mamlakat rivojlangan mamlakatlar orasida aholi jonboshiga o'z joniga qasd qilishning eng ko'p sonini qayd etdi. Vaziyat shu qadar ayanchliki, hatto hukumat ham buni tan oldi va asta-sekin buni to'g'irlashga harakat qilmoqda. Ammo hozircha bu muvaffaqiyatsiz, chunki mavjud tizimni o'zgartirish juda qiyin bo'lib chiqdi. Nima uchun deb o'ylaysiz? Javob bitta. Korporatsiyalar. Chiboli hozirda katta siyosiy ta'sirga ega va bu tizim ular uchun juda yaxshi ishlaydi. Ya'ni ular odamlarni xohlaganday boshqara olishadi. Janubiy Koreyaning savdo komissiyasiga ko'ra, davlat iqtisodiyotida 45 ta chibol mavjud bo'lib, ulardan eng mashhurlari LG, Hyundai, Lotte va Samsung va ular mamlakat sanoatining katta qismini nazorat qiladi. Aslida bular Koreya iqtisodiyotiga eng yaxshi ta'sir ko'rsatadigan kompaniyalar hisoblanadi. Tasavvur qilinga, hukumat mamlakatning eng yirik korporatsiyalarining boyligini shu paytgacha qo'llab-quvvatlab, yillar davomida mavjud bo'lgan tizimni o'zgartirishi qanchalar qiyin bo'ladi. Ha, Janubiy Koreyaning iqtisodiy o'sishi juda ajoyib edi, ammo endi mamlakat kompaniyaga qaram bo'lib qoldi. Ular bankrot bo'lmasligi va har qanday o'zgarishlarni amalga oshirish uchun juda kuchli kompaniyalar. Yoshlar orasida ishsizlik darajasi o'sib bormoqda va buni natijasida aholi chuqur tushkunlikka tushib qolyapti. Va bu Koreys mo'jizasining qorong'u tomoni. Siz kommentda Janubiy Koreyaning eng yomon va yaxshi taraflari haqida yozing. Video yoqqan bo'lsa, like bosish esdan chiqmasin. Hozircha xayr.